Yusel, shunchaki, hamisha, arzonroq. Zo'r TV telekanalida artist loyihasi yana efirda. Barchaga xayrli oqshom, hurmatli do'stlar. Demak, biz yana yangi va shu bilan birgalikda go'zal qo'shiqlarni birgalikda tinglashga bel bog'ladik. Bu borada esa chinakam ma'noda shaffof fikrlar kerak. Ularni esa bizga hakamlar kursida o'tirgan ijodkorlar taqdim eta oladi. Ayni chog'da esa keling ular bilan birin-ketinlikda tanishib olamiz. Qarshi oling. Ustozoda ijodkor Jo'rayevlar sulolasi vakili Shohjahon Jo'rayev. Yana bir ustozoda ijodkor Rajabiylar sulolasi vakili ajoyib qo'shiqlari bilan xalq qalbidan joy olgan ijodkor Aziz Rajabiy janoblar. Artist loyihasining Qozog'istondagi ijodiy hamkori, Qozog'iston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Alisher Karimov. Va bugun hakamlar kursida yagona ayol ijodkor Sohir Nafas xonanda. O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Dilnoza xonim Ismiyaminova. Rahmat. Barcha hakamlarimizni kursida ko'rib xursand bo'ldik. Kayfiyatlar qanaqa? Zo'r. A'lo darajada. Yaxshi. Yaxshi. Demak, hurmatli hakamlar, bugun mehribonlik atamasini biroz chetga suramiz. Boisi iste'dodlar bir-birlariga deyarli teng. Kimlardir loyihadan ketish kerak va hech qanday ovoz berish jarayonlariga bugundan e'tiboran hech kim tushmaydi. Shunday ekan, bitta nomzodni tanlash nazarimda siz uchun oson bo'ladi deb o'ylamayman. Va biz avvalgi ovoz berish jarayonlariga tushgan ishtirokchilarni sahna markaziga qarsaklar rog'ushida chorlaymiz. Demak, 3 nafar ishtirokchi. Ko'rib turganingizdek muhrlangan konvert, tekshirib berishingiz mumkin. Ushbu konvertda esa ishtirokchilar yig'gan ovozlar jam bo'lgan. Tekshirdinglar-a? Demak, ochamiz, marhamat. Qarsaklar bo'lish kerak nazarimda. Eslatib o'tamiz. Siz ishtirokchilarni Yusel, Mobi Uz, Uz Mobile abonentlari orqali qo'llab-quvvatlashingiz mumkin. Bitta SMS orqali ovoz berish barcha soliqlarni hisobga olgan holda 3300 so'mni tashkil etadi. Va ovoz bergan tomoshabinlar telefon hamda yonimda turgan Premier Tracker avtomashinasini birini sohibiga aylanish mumkin. Natijalar bilan tanishing. Natijalar salmog'i anchagina yuqori. Chunki avvalgi dasturlarimizda 1000 taga yaqin bo'lsa, bu gal ko'rsatkich 2-2.5 barobarga. Demak, 3 nafar ishtirokchining ovozlari sonini sizga eslatib o'taman. Eng katta ovoz olgan ishtirokchi 2132 ta ovoz yiqqan. Eng kam ovoz olgan ishtirokchi esa 656 ovoz jamg'arishga muvaffaq bo'lgan. Va ikkinchi o'rinni zabt etgan ishtirokchi 1509 ta ovoz jamg'argan. Demak, hayajonli daqiqalar. Loyihani tark etadi. Eng kam ovoz yiqqan ishtirokchi. Afsus. Har qanday holatda ham sahnaga chiqib kelgan va onalik baxtiga yaqinda musharraf bo'lgan Ruxsor Atajonova desam shoshmang. Loyihada qoladi 1509 ta ovoz bilan Ruxsora Atajonova.
Ruxora nima bo'ldi? Mikrofon. Nima bo'ldi, fikringiz? Qo'rqib ketdingizmi? Siz o'zingizning gapingiz bilan ruhiyatini tushirib yubordingiz bularni. Ruxora nima bo'ldi? Hech narsa. Nafas yetishmay qoldi nazarimda. Sizni sahna ortiga kuzatamiz. Kuzatamiz. Bizda sahnada birinchi va uchinchi o'rinda ovoz yiqqan ishtirokchilar. Demak, ularning biri 2132 ta ovoz yiqqan. Ikkinchisi esa 656 ta ovoz. Afsuski, 2132 ta ovozni Iroda Rustamova yig'a olmagan. Dilshod Jo'rayev loyihada qoladi. Rahmat, mikrofonni Irodaga beramiz. Iroda, loyiha ijodkorlarini hamjihatlik nuqtasi siz bilan shu yergacha ekan. Nazarimda o'rtadagi munosabatlar qoladi. Zo'r TV telekanali va artist loyihasiga aytar so'zingiz bo'lsa marhamat. Barcha ishtirokchilarga, mana shu yerda o'tirishgan ustozlarimizga, bizga o'rgatib kelishgan barcha jurilarga katta minnatdorchiligimni bildirgan bo'lardim. Bu biz uchun juda ham katta maktab bo'ldi. Hammaga emas, bu joygacha chiqib kelib, shu katta sahnada qo'shiq kuylashga musharraf bo'lish va alohida rahmat etardim biz prodyuserimiz Murzoxit aka va Samandar akaga. Iloj boricha bizani qo'ldan kelgancha qo'llab-quvvatladilar, doim bizani eshitib, yordam berib keldilar. Iroda. Ko'z yoshlariga nazarimda hojat yo'q. Dilnoza opa, to'g'rimi? Bu shunchaki to'g'ri, Maruf hoja hozir ko'rib turib yoshligim esimga tushib ketdi. Chunki bunday proyektlar, konkurslar bizni faqat chaqlantiradi. Men sizga omad tilayman hech qachon. Bu sevinch ko'z yoshlari bo'lsin. Xudo xolasa xizmat ko'rsatgan xalq artistlari bo'lganingizda ham Irodaxon deb qo'l ko'tarib siz tabriklab turish nasib qilsin bizga. Sportda bir qoida bor. Qachonki kuraging yerga tegdimi, bir kun umid qil. Sen albatta g'olib bo'lasan. Shunday ekan. Albatta. Biz sizni albatta hayotda g'olib bo'lishingizni tilagan bo'lardik. Mana bu qarsaklar sizga. Va so'nggi xayrlashuv taronasini mavridi kelgan nuqtada Iroda Rustamovadan eshitamiz. Qani ketdik. Sen mening hayotimda balki bu tush xolos
Nahot bu baxtim rossi mening nafasimda. Ko'zlarim xavotirda. Balki bu tush xolos jonim. Nahot bu baxtim Iroda Rustamova. Endi men birinchi marta bu proyektga taklif qilindim. Albatta kuzatib boraman. Men hech Irodaxonni kuzatmagan ekanman. Hozir eshitib turdim-de. Baribir o'sishimiz uchun o'zimizni mo'ljallangan cho'qqimizdan ham biz ustun darajada ishlashimiz kerak ustimizda. Men Irodaxonga faqat boshingizni egmasdan baland qilib o'sha cho'qqini undan-da yuksagin marralarini egallashingizda men faqat omad tilayman. Albatta o'zingizda rahmat. Ko'p-ko'p ishlang. Bu yerga chiqqan har bir ishtirokchini xalq taniyapti. Eng muhimi shu. Yutsa ham, yutkizsa ham hayotda o'zini ijodini davom ettirish bilangina yana davom etadi baribir. Hamma ishtirokchi shuning uchun albatta bu yerda yutish yaxshi, lekin asosiy maqsad bo'lmas deb o'ylayman. Yutgan bilan o'zini ijodini ko'rsata olmasa, yana to'xtab qolsa hayotda bu yerga shuncha qilgan mehnatini samarasiz o'tkazgan bo'ladi menimcha. Shuning uchun sizga hayotda ijodingizda omadlar, zafarlar tilayman. Sog' bo'ling. Irodaxonni o'tgan safar esingizda bo'lsa, glamur jurnallarining ustidagi modellarga o'xshatgan edim. Har doim mana shunaqa hayotingizda go'zal bo'lib yuravering. Hozir Shohjahon juda ham to'g'ri gapni hozir aytib o'tdilar. O'zi bir yuqori natijaga erishib qo'ysa odam ko'pincha o'zini yo'qotib qo'yib yoki to'xtab qolish ehtimollari juda ham ko'p uchraganda bunaqa narsa. Qachonki bir narsaga erish borasida yo'lda qoqilib qolsa, ana o'sha odam o'rnidan tura olgan odam kuchli odam hisoblanadi. Hozir shunaqa faraz qilaylik, siz yo'lda azgina balki qoqilgandirsiz, lekin siz o'rningizdan turib yo'lingizga davom etishingiz kerak. Bunaqa qoqilishlar ko'p bo'ladi hayotda. Nafaqat hozirgi qo'shiq ijrosida, balki hayotdagi juda ham ko'p vaziyatlar bo'lib qoladi, qoqilinadigan vaziyatlar. Lekin shu vaziyatlarda kuchli odam, qaysi odam kuchli odam desa, ana o'sha o'rnidan tura olgan odam va yana o'sha yo'lida o'zini oldiga qo'ygan maqsadi sari yura olgan odam, ana o'sha odam kuchli odam bo'ladi. Sizga ana shu kuchli odamlar qatorida bo'lishni tilab qolaman. Sog' bo'ling. Ирода, ман хам омад тилаб қоямин сизга. Я хочу пожелать вам в будущем больших успехов. И вот этот конкурс, пусть это будет такая маленькая ступенька к вашим вершинам творческим. Пусть находятся композиторы, авторы, кто вот для вашего такого нежного голоса, нежной такой внешности,
такое сочетание у вас хорошее существует. Вот чтобы эти песни появлялись, чтобы они находили свое отражение вот в любви миллионов слушателей. Я вас поздравляю с вашими будущими победами. Очень уверен, что они у вас обязательно получатся. Davomi qarzaklar bilan Iroda Rustamovani kuzatamiz. Qarzaklar eshitilmayapti. Bilasizmi qadrli do'stlar? Xoh u finalchi bo'lsin, xoh u finalga qadar loyihani tark etsin. Biz uchun barcha ishtirokchilar birdek. Chunki loyihada hech kim mangu qolmaydi. Faqatgina nomi egallab turgan pog'onasi har xil bo'lishi mumkin. Biz esa galdagi ishtirokchini taklif etamiz. Fozilxon Alisherxonov. Fozilxon Alisherxonov. Fozilxon, как всегда, отработанный номер, как всегда, радуешь своим таким разнообразным репертуаром на конкурсе. Спето замечательно просто,
Поздравляю. Спасибо. Очень достойно, достойно спел. Молодец. Фазылханны ижрасы жүддайым яқты мәнге. Сабабы енді өзі овазы чырали лирик тенор овазы бар екен. Лирический тенор. Ондан ташқары авжылары да овазы үшті. Аштаға фарас қылдың овазы үшті. Өзі ем мәзі қылып етті. Интонациясы топ тозы. Сахна көрініші зор. Қатты оқисыз. O'zbekiston davlat konservatoriyasini tugatdim. Endi xudo xolisa magistraturaga harakat qilaman. Vokal domlingiz kim edi? Mesar Azoqova. Bilinib turibdi, juda ham professional darajada ovozlari ishlangan. Sizga faqat omad tilaymiz. Rahmat. Fazilxon. Zo'r. O'tgan safargi ijrodan ming marta yaxshi bu ijro. Tanlangan asar ham juda ham go'zal. İcra'ya maza kıldım. Güzel. Utken sefer Cevahir Zakirov aytken narsalarını, tanbihlarını benimce kılıç kerek idi. Yani o şey bu Romol masalası. Bu nemege çıktı, nemege işlemedi degen soval kıyna uğradı da tamoşa bunu. Ya kiçkine yine kıvalış kerek idi. O şey Pavarotti'ye okşap polizge. Yine bilmedim. Bunu topish kerak buni joyini. Ro'molni joyini topish kerak. Izlamayman, topaman. Topkinishi tugab ketadi-da bu. Galstugi zo'r ekan. Rahmat. Umumiy mazza qildim, rahmat sizga. Sizga rahmat. Fazilxon juda ham ijroga mazza qildim. Umuman olganda asar juda ham sizning ijroingizga tushgan. Sahna madaniyatingizga gap yo'q. Mazza qildim to'g'risini aytsam, chunki siz o'zingiz ham mazza qilib kuyladingiz. Faqat ozgina bir ikkita joylarini yana ishlab olishimiz kerak. Rahmat kattakon. Demak, qadrli do'stlar, ishtirokchini qo'llab-quvvatlash uchun 045 raqamini 5000 ga yuboring. Fozilxon Alisherxonov edi. Olqishlab qo'yamiz. Qadrli do'stlar, Zo'r TV telekanalida artist loyihasi davom etadi. Navbatdagi ishtirokchi qabul qiling. Javohir Rahmatov. Charchadim, so'ydim, sog'inadi deb o'ylama. Soxta sevgingdan kuydim. Men sevgiga ishonmay qo'ydim. Yolg'oningdan charchadim, so'ydim. Qo'ygan yurak qo'y yig'lama. Soxta sevgingdan kuydim. Qashimga tegyaptim hozir. Noto'g'ri aytyapti so'zlarini. Aytmang quloqimga. Men baxtga. Neprayilno qo'yot. Yengildim. Slavadar. Aytmang quloqimga. Men sevgiga taslim bo'ldim. Hasta yurak qo'y yig'lama. Muhabbatingdan kuydim. Meni unutma.
eslama bag'ri toshim xiyonatdan egildi bardoshim qasta yurak qo'y yig'lama xiyonatingdan ko'ydim umuman so'zlarini noto'g'ri kuylayaptilar yor yorlar aytmang quloqimga men baxtga yengildim olanlar aytmang qulog'imga men sevgiga taslim Javohir Rahmatov ishtirokchini qo'llab-quvvatlash uchun 086 raqamini 5000 ga yuboring. Javohir, nima bo'ldi sizga? Siz oldingizdan hayajonlanib qoldingiz. Gap yo'q. Harakat qilibsiz, lekin shoirlik ham qildingiz, bilasizmi? Hozir bu qo'shiqda. Oldingizdan hayajonlandik, ustoz. Albatta hayajon bo'ladi. Xohlaysizmi, xohlamaysizmi? Baribir birinchi aytgan odam oldida nima bo'ladi deb. O'g'il bolani, ya'ni erkak kishini ijrosida ham bu qo'shiqni albatta kuylasa bo'ladi. Lekin to'g'risini aytsam, meni asabiylashtirib yubordingiz boshidanoq. Eng barozor. Aytganingizda men siz bilan kelib birga aytardim. Hozir eshitishdan oldin Alisher Karimov sizdan fikr eshitaylik. По-честному, да? Джавахар, из всех ваших выступлений на этом проекте, я считаю, что это самое худшее было выступление. Ишлемагансыз умума. Очень много левых нот было. Нижний регистр вообще не работал у вас. Энергетики... От вас не шла энергетика вообще сюда. От того, что вы думали о словах, наверное, плохо выучили слова. Еще очень хаяджам больген, наверное. Но вот это на все повлияло. Абсолютно. Рахмат. Javohirni oldingi endi chiqishlarini ko'rib, to'g'risi juda ham xursand bo'lib yuribmiz. Juda ham chiroyli qo'shiqlar ijro qildi. Chunki u qo'shiqlarni anchadan bir etib yurgan unga singib bo'lgan edi-da u ashulalar. Shuning uchun u ashulalarni juda ham maromiga yetkazib o'zini xohishidek o'zini imkoniyatini chiroyli ko'rsatib bera olgan edi. Haqiqatdan bugun endi mana o'sha kupletda boshida kupletlarda o'sha ozgina tayyormasligi hali sezilib qoldi Javohir ozgina. O'zing ham bilding bu narsani. O'zing ham sezgandirsan. O'sha aniq notalarga aniq yetmay qolishlar ozgina shu osilib qoldi ozgina bir-ikkita joylari. Endi tepalari baribir o'sha yaxshi ovozining yuqorilari yaxshi ishladi. Lekin o'sha boshlanishida sanda qo'rquv, keyin ishonchsizlik sezildi-da. Bu yerdagi o'tirgan odamga hammaga bu narsa seziladi, chunki o'zingda o'sha ishonmaslik so'zida yanglishganing xayolingni buzib qo'ydi degan fikrdaman men. Xullas bir so'z bilan aytganda bu ashulani 100% singdirib, xullas 100% tayyormassan. Lekin senga omad tilab qolamiz. Rahmat ustoz. Nazarimda Dilnoza Ismiyaminovaning kelishini qayerdandir eshitib qolgan va o'sha 1-2 kun qolganda tayyorgarlik ko'rib olgan ma'lumcha. Shunaqa fikr keldi. Menda yana buni bilmadim. Shohjahon Jo'rayev. So'zlar aniq eshitilmadi. So'zlar aniq eshitilmadi va ko'p falish bo'ldi. Keyin necha kun tayyorladingiz bu ashulani? 2 kun ustoz. Oldin boshqa qo'shiq tanlanganmidi? Endi ustoz kelishlarini eshitib, men o'zi asli boshidan hammalaringizni eshitib kelaman. Rahmat. Ustoz kelishlarini eshitib,
Şu asarlar yok. Hop eşitkenize kança buldu? İki gün mü? Ha boptu da. Yo bu kuşluğunu eşitkenizge iki gün buldu mu? Ay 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 ay. Sizge şuna kısa olu ver otan. Siz umuman bu kuşluğunu eşitkenizge iki gün buldu mu? Ben bir icra kıma geldi. Tayyorgarlikni boshlaganimizga 2 kun bo'ldi. O'sha uchun xato kamchiliklar bo'lsa, men bor uzr so'rayman. Nimaga o'tgan safar ham shunaqa bo'ldi? Nimaga kech 1 kun qolganda, 2 kun qolganda bo'lyapti bularga qo'shiq berish? Bularga o'zi qo'shiq tanlash uchun mana bugun loyiha tugagandan keyin qo'shiq tanlash uchun imkoniyat beriladi. Yurishadi, yurishadi. Shu 1 kun, 2 kun qolganda nimadir qilaylik degan bir, to'g'rimi? Keyin yana bitta iltimos. Har bitta ishtirokchi chiqayotgan paytda o'zlarini ovoziga moslab beringlar mikrofonni. Hozir mana niz rasa ko'pida mikrofonida. Men kimga aytishni bilmadim. Ovozi yaxshi eshitilmadi ham. Ovoz rejissyorlari inobatga olishadi. Va o'zi qo'shiq asli qanday ijro etilgan? Qanday bo'lishi kerak edi? Sahnada O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Dilnoza Ismiyaminova Javohir Rahmatov bilan duetda qani ketdik. Javohir, mikrofoningizni sozlab oling iltimos. Javohir ovozi ham past, mikrofoni ham pastroq. Ha. Boyiga ijrosida past zucha chiqildi lekin. 1, 2, 3. Sal tezlashtiramiz. 1, 2, 3. Hayajonlangan Javohir eng zo'risiz. Endi seni sog'inmay qo'ydim, kelishingni kutmayman, to'ydim sog'inadi deb o'ylama. Soxta sevgingdan kuydim. Hozir qanaqa kelyapti? Men etvonman, meni orqamdan keyin kelyapti. Qanaqa qilib bunaqa etish mumkin? Nima bo'yapti muzikantlar umuman eshitmayapti. Temp biz bir-birimizdan umuman eshitmayapmiz. Hozir Javohirda ham ayib yo'q ekan bunda o'ylab qarasam. Yo'q, qiyin ekan hozir bulana. Hozir bir kamchilik topishimizni o'zi bir ayib bo'lib qoladi. Bo'lmasa hozir Hozir bitta ish qilaylik bo'lmasa. Uzr, lekin ozgina anaqa asabiylashib ketdim. Yo, hozir bitta ish qilaylik bo'lmasa. Hozir keyin yo bu ovoz to'g'rilanadi, yo biz ikkalamizni chaqirishmaydi qaytib bular. Mayli chaqirishmasa ham. Siz chataq chiqdingiz lekin. Siz meni kuttirdingiz. Hozir kuttirib turish kerak ekanda. Zo'r bo'ldi, mashq qiz kelgani. Endi meni, endi seni. Ha, bo'ldi, bo'ldi, eshitdingmi sizlar? Manichi sizlar? Eshitvasizlarmi? Kayfiyat bag'ishlaylar, kayfiyat, kayfiyat. Biz sizlarni ko'rib mazza qilyapmiz-ku. Seni sog'inmay qo'ydim, kelishingni kutmayman, to'ydim xasta yurak, qo'y yig'lama, muhabbatingdan kuydim. Endi seni sog'inmay qo'ydim, kelishingni kutmayman, sog'inadi deb o'ylama. Soxta sevgingdan kuydim. Yor-yorlar aytmang qulog'imga.
meni chalg'itib chalg'itib so'zlarimni noto'g'ri aytib ketdilar. Mazza qildim. Sog' bo'ling, manga omad tilayman. Rahmat. Hayajonlanmang. Endi har qanday erkak ayollarni ko'rganda hayajonlanadi, endi shuni ham hisobga olaylik-da. Hamma ham emas. Hamma. Yigitlar sizlarga katta rahmat, sizga ham omad. Hamma deydi. A siz nima, ayollarni ko'rsangiz hayajonlanmaysizmi? Nimaga hayajonlanish kerak? Yo'q, hurmat yuzasidan ham hayajonlanmaysizmi? Yo'q. Sher o'zini o'ljasini ushaganda nimaga hayajonlanish kerak? Opa, hayajonlandim deb turibdilar-da, quloqimga. Ha, bun bahonasi shuda bo'lardi hammasi. Rahmat. Javohir rahmat fedi, olqishlab qo'yamiz. Navbatdagi ishtirokchi, qadrli do'stlar, qarshi oling. Diyorbek Mahmudov. Diyorbek Mahmudov ishtirokchini qo'llab-quvvatlash uchun 043 raqamini 5000 ga yuboring. Diyorbek, я уже говорил вам, что у вас такой очень запоминающийся тембр. Вы очень хорошо справились с этой песней, несмотря на то, что, в принципе, там, кроме вступления, остальное все такое однообразное в песне. Но, несмотря на это, на вас было интересно смотреть. Вначале прям очень так, по моему мнению, чистенько сделали, прям почти как в оригинале.
Rahmat. Мне понравилось. Менге Диёрбекке өзі умуман чыгышлары яқып атты. Битті ютуғы өзіге мас репертуарларыны талла ала білиши болып атты көпра. Чүнки енді бұны аваз хусусияты көпра оша Евровосток дейміз, оша жазыбасыны қысқыла ала деді. Жирасы билан көрсете бере алып атты. Артист лайықасыға лайық егіт деп жазып қойдым. Рахмат сізге. Шу сахна көрінісі ем, енді шу қошыққа мас болған. Сізге омат тілеймін. Хоп. Аваз чырайлы. Ноталар жайда. Тынық айтылыпты. Хаммасы жақсы. Фақат яна оша гап. Өткен сапар айтқанымыздай, бу лайықаға judayam kichkinalik qiladi bu qo'shiq. Bu ashulla emas, bu qo'shiq bu. Bir xil qaytarig'i juda ko'p qo'shiq bu. Imkoniyatingiz bor ekan, ovozingiz chiroyli ekan. Agar shunaqa narsa aytkis kelsa, misol uchun boshidagi kichkinagina mug'omchasi bor u. O'shani kattarog'i qilingan yoki o'rtasida mug'omat qilingan. Misol uchun sizga hajm nimasida aytmoqchiman. Arab tangosi bor-u. Uni ayting demoqchimizmi? O'shunga o'xshanganroq bir mukammalroq narsa aytsiz deb kutgan edim men. Bu kichkina narsadan ko'ra. Haligi oson narsani aytib qutulish bo'lib qolyapti-da hozir yana o'tgan safargiga o'xshab. Hozir ijro bo'layapti-yu, tanlangan asar kichkina bo'lib qolyapti. O'shuning uchun bal xolisanmi, xolamaysanmi, bu yerda kichkina bo'ladi. Man bu yigitni bu qo'shiqni ko'rmadim. Man ham haqiqatdan ham Shohjahon aytganlaridek arab tangolarini endi nima deydi, sal tarvozda og'irroq narsani ko'rdim-da. Misol uchun biz baribir kelib, misol uchun o'zi baho berish bizga emas. Lekin katta sahnaga chiqqandan keyin qanaqadir tarvozini maroq etishingiz kerak deb o'ylayman. Sizda bu o'xshaydi. Qobila. Rahmat. Sizni kuzatib qo'yamiz. Qadrli do'stlar, davom etamiz. Galdagi ishtirokchi Islom Farmonov qani ketdik. Aytganing bor
mudom baxtlar quchsin baxtlar quchsin bizni mudom baxtlar quchsin baxtlar Islom Farmonov 067 raqamini 5000 ga yuboring. Ustoz san'atkor Sherali Jo'rayev bisotidagi nodir asarlardan biri. Xo'p. U qo'shiq otamning ijodlarida umuman boshqacha bir rangga ega bo'lgan qo'shiq. Uni qaysi ijrodan eshitib o'rgandingiz? Originalidanmi? Original, birinchi ijro etilgan. Birovlar aytgan nolalar bor ekanda, shuning uchun so'rayapman. Aranjirovka boshqacha bo'lgan. O'sha paytda bitta ikkita narsalar quloqimga aniq qolgan shekilli. O'rganish deydimi, nima deydi? Anovi kuplet tugagandan keyin yana oltin qanot ketish kerak edi. Oltin qanot ketish kerak edi, sababi uni o'sha joyi naqorati, odam kutadigan joyi shu. Eng shirin joyi shu. Keyin kupletlarida eng shirin joylarini nolalarini bittasida qildingiz, ikkinchisida qilmadingiz umuman. Bir xil ketdi. Nima tanalis? Re. Osmonlarga termiltirgan oromjon degan. Ashuni ayting. Osmonlarga termiltirgan Oromjon. Balammi tanali? Yo'q, yo'q, sal ko'p. Qarindoshlar, qarindoshlar, jim turinglar, iltimos. Bildim, bu mash tomon hamma Farmonov ekan. Hozir tanalis balammi? Yo'q, yo'q, sal pastmi deb men bilmayman. Yo'q, past emas. O'shun joyi chiqmayapti-da, shuning uchun aytayapman. Yana bitta aytaylik kupletni aytib ber, birla cholinglar. Osmonlarga ani Osmonlarga termiltirgan oromjon. Oromjon emas. Osmonlarga termiltirgan oromjon. Oromjon. Osmonlarga termiltirgan oromjon Osmonlarga termiltirgan oromjon Aytoring Ko'kda hamroq parivashlar bo'ling yomon Yomon birdaniga ko'pda katta nota tushib bo'lmaydi. Birdaniga sakramang notaga. Ko'kda hamroq parivashlar Buning deb tushib bo'lmaydi, xunik tushadi bu sakrash tilishki. Buling yomon oxirda tushiladi. Buling yomon. Ha, keyin osmonlarga termiltirgan Oromjon. Bitta. Ketdi u yog'i. Oltin qanot. Ayting oltin qanot. Oltin qanot. Oltin qanot emas. Na ni na emas. Oltin qanot. Bitta o'tadan. O'sha nimaga urg'u berishni bilmaysizlar-da harflarga. Foydalansangiz-chi. O turibdi. Keyin oltin qanot degan. Nimaga unaqa degan? O'sha samolyot haqida bu. O'sha katta qanotni bildiryapti bu. Oltin qanot. Oltin qanot. Oltin qanot.
Oltin qanot. Oltin qanot. Qushlar uchsin. Mana o'sha yaxshi bitta joyiga ahamiyat qilyapsiz. Mana shu joyini ko'pchilik ayta olmaydi va ahamiyat qilmaydi. O'sha otam o'sha delayni o'zi ovozlarida qilganlar o'sha. Oltin qanot qushlar uchsin qushlar uchsin bizning mudom baxtlar quchsin baxtlar quchsin eng shirin joyi shu o'shini o'rtaga qo'yish kerak edi. Islom farmonib yomon ijro qilmadi, yaxshi ijro qildi, chiroyli ijro qildi. Lekin o'sha qo'shiqda o'zini shirin joylari bor. O'shalari bilan birga aytish kerak. Rahmat sizga. Tushunarli. Rahmat. Men Islomjonga omad tilayman. To'g'risini aytsam, yoshlikka qaytdim. Ustozi qo'shiqlarini eshitib mazza qildim. Sog' bo'ling. Rahmat deydi bosh. Islomjon, tebe za smelost', respekt, потому что я знаю, насколько семья Шерель-Ака относится серьезно и тщательно, избирательно к тому, что эти песни исполняются другими исполнителями. Вот. В полной мере сейчас рассказали о твоем исполнении. Вот. Я от себя только хочу добавить, что мне твое исполнение понравилось, у тебя есть прекрасный тембр. Вот. Продолжай в том же духе. Омат тилайман ман хам сенге. Рахмат. Бу қўшиқлар биринчи этилганда биз ёш бола эдик. Ўша телевидение орқали ижро қилинганда тўғрисини айтаман, ана шу экранда қотиб қолганман. Ана шу қўшиқни эшитганда, чунки ўша доврга бунақанга янги instrumentlarni sound deymiz, hozirgi kunda ovozlarni qo'shilishi biz uchun bu juda katta yangilik bo'lgan o'sha paytda. Bas gitaralar, sintezatorlarning tovushlari va bu ijrolarni eshitib katta bo'lganmiz, juda ham sevib eshitganmiz. Hozir bu yerda Shohjahon bir ikkita chiroyli yo'llarini ko'rsatib berdilar. Albatta, bu juda nozik nolalar. Uni his qilish kerak. Uni imkoniyat darajasida ishlatishga harakat qilish kerak. Lekin hozir bu o'zini yo'nalishida, o'zini yo'lida, shu Farmonovlarning yo'li degan yo'nalish ham bordi, Ilhomning o'zini yo'li bor. Shu xuddi Ilhomning o'zining tembrida, Ilhomning yo'lida balki bir ikkita o'sha nolalarni qo'shgan bo'lsa kerak. Albatta, bu narsani originalini eshitib yurgan insonga bu narsa o'sha yetarlicha o'sha nolalar joyiga yetib kelmasa ozgina g'ashga tegishi bo'lishi mumkin. Men o'ylashimcha Shohjahon shu jihatini hisobga olib gapirdilar deb o'ylayman. Lekin umuman olganda Islomni juda ham chiroyli ijrosini eshitdim men hozir. Islom, senga omad tilayman. Bunaqangi shoh asarlarini ijro qila olganing uchun jur'at etib aytganing, shu yuragi bosib deydi-yu, aytganing ham bu bir katta senga jasorat, qahramonliging. Omad tilayman, barakalla. Rahmat. Shu qatorda Shohjahon Jo'rayev akamizga ham kattakon minnatdorchilik bildiramiz. Shu aytkimiz keladi, barga biz ham yaxshi ko'ramiz, eshitib katta bo'lganmiz. Endi loyiha mualliflari so'radi sizni kelishingizga. Otangizni qo'shiqlaridan bolalar tayyorlasa bo'ladimi dedim. Men aytdim, bo'laveradi dedim. Bemalol debdilar. Faqat yo'q, bemalol dedim, to'g'ri aytyapti. Kulmang. Yo'q, yetaveringlar ukalarim dedim. Sababi avtorlik huquqi degan narsani mana mana shu yerda isbotini ko'ryapsiz. Har kim ham qo'shiqni original nolalar bilan bir xil qilib ayta olmaydi. Uning uchun u eshitaverish kerak, eshitaverish kerak. O'rganish kerak, uchun vaqt ketadi. Bir kun, ikki kun eshitib olib to'yda borib aytgani bilan u uni ijro qilib bermaydi. Maza qilib 30 yil, 20 yillab mana azakam aytganlardek eshitib yurgan odamlar g'ash keladi keyin begini nolani ko'rsa. Sho'rvani ichiga osh solib qo'ysang qanaqa bo'ladi? Xuddi shu singari nolalar ham. O'shaning uchun bu yerda imkoniyat bor ekan, mana bolalar aytayapti, kamchiligini qanaqaligini ko'rsatib beryapmiz. Shu bahonada
Bular bilib olyapti. Shu bahonada tomoshabin ham xalq ham tushunib oladi. Nima uchun avtorlarni qo'shig'iga tegmaslik kerak degan narsani va yana bitta narsani e'lon qilib qo'yay. Sherali Jo'rayevni qo'shig'ini egasi bu Sherali Jo'rayev. Men emasman. Ukamam emas, o'rtoqlar. Alloh rahmat qilsin, otam tirik paytlari bundan 5 yil burun shu qo'shiqlarim buzilib ketyapti mana. Nimaga mani qo'shig'imni hamma yopishib, xohlagancha qilib buzib tashlaydi? Degan maqsadda O'z Avtor degan agentstva bilan avtorlik huquqidan o'tkizganlar hamma qo'shiqlarimni. Bu u kishining qarori edi. Men emas, ukam emas. Uni to'liq intervyu berganmiz bu haqida, shuni kichkinagina joyini olib kesib tarqatib o'ynashdi. To'xtamasdan qorovul, qorovul deb. Otangizdan bir bog' qolsa, shu sizga otangizdan qolgan narsa aziz bo'ladimi? Yo bo'lmaydimi? Bo'ladi, to'g'rimi? O'sha otangizdan qolgan narsani birov umarib pachaqlab ketmasligi uchun qorovul bo'lishga ham tayyor bo'lasizmi yo'qmi otangiz hurmati? Men mana shu maqsadda aytdimki, hatto menga otamni kalishini ham men ulug'layman. Ota ketdi, ota yo'q. Ota, ona bu muqaddas. Shuning uchun ulardan qolgan meroslarni asrash kerak, avaylash kerak. Va yana o'sha eshituvchilariga o'zidek qilib yetkazib berish kerak. Uning uchun shuni egasi qiladi, o'rtoqlar. Birov qila olmaydi. Begona odam qila olmaydi. Sog' bo'ling. Rahmat. Rahmat. Sizni ham kuzatib qo'yamiz. Qadrli do'stlar, galdagi ishtirokchi Farangiz Jalolova qarshi oling. Yeah.
Farangiz Jaloliva 062 raqamini 5000 ga yuborib ishtirokchini qo'llab-quvvatlang. Alisher Karimov muallifligidagi ushbu tarona. Xo'sh, muallif nima deydilar? Katta rahmat, Farangiz. У меня когда вот спросили о том, вот хотим одну из ваших песен исполнить. Чтоб участники исполнили. И когда поинтересовались, пусть не подумают другие участники, что я когда предвзято отношусь к вам, но я вот порекомендовал, вот, пусть вот Фарангиз споет именно эту песню, потому что она абсолютно точно легла на ваш голос, значит, мои уши еще что-то слышат. Вот, я вас поздравляю. Были моменты по акценту, но хотя... Узбекский и казахский язык относятся к тюркской группе, но абсолютно разные по произношению. Казахский он такой более твердый по звучанию, но в остальном просто шедевральное исполнение. Мне очень понравилось. Спасибо вам. Спасибо большое. Алишер, но мы не заметили это. Так что... Я тоже постарался не замечать эти моменты, потому что прекрасное исполнение было. Да, да, исполнение прекрасно, да. Tabriklayman, juda ham chiroyli. Menga to'g'risini aytaman, tembrlari yoqdi, ovoz tembrlari. Chiroyli shu umuman shu qo'shinni boshlanishidan o'zida. O'zi insonni ovozini baland pastligida emas, shu tembrda katta gapdi. Shu tembr bilan xalq sevadi. Har kimni o'zini bir chiroyli tembri bo'ladi. Mana shunaqa sizda ham Farangiz o'zingizni bir chiroyli tembringiz bor ekan. Tabriklayman bu bilan. Rahmat kattakon. Sizga omad tilayman. Menga ijroingiz juda ham yoqdi. Menga ham juda ham ijro yoqdi. O'tgan safargi ijrolardan ko'ra yana ham mukammal, juda ham go'zal. Farangiz juda ham haqiqatan ham shu qo'shiq ichiga o'zim kirib ketdim. Yetkizib bera oldingiz, juda grammatni kuyladingiz. Ovozingiz juda ham yoqdi. Omad tilayman sizga. Rahmat kattakon. Demak, sahnaga Alisher Karimovni taklif etamiz. Va Farangiz Jalolova bilan birgalikda duetlariga quloq tutamiz. Ömrimiz kundalikda zulab jatdi. Yer keşirek men soğum men tulab şattı Her sözlerim der kulağım günde mağa Sana sayın şanay tamam unab şattı Omad Farangiz. Спасибо. Rahmat. Alisher yangi duet partner. Qozog'iston Respublikasi xizmat ko'rsatgan artist Alisher Karimov. Qadrli do'stlar, biz davom etamiz. Galdagi ishtirokchi Akmal Xo'ja, Xol Xo'jayev. Oh
balki qaytmaydi. Meni unutkan, meni sevmaydi. Bir kun, balki endi hech qachon didor ko'rishmaymiz. Kutishdan charchadim, suratingga qarab ko'zlarim charchadi, visolini tilab qaytarmikan yoki yo'q. Sen uni ko'rasan, men esa uni yo'q. Manimcha u qaytmaydi endi hech qachon, lekin umidim negadir so'ngani yo'q. Telbaman ma yoki nima deb atak, qachongacha suratingga qarab sevinay. Sen meni unutgansan, men buni bilaman, lekin har kuni tunda nega seni kutaman. Men aniq bilaman sen qaytmasligingni, ne qilay bu yurak tushunmaydi shuni. Tushuntirolmayman nega ketgansan va quyidagi so'zlarni unga takrorlayman. Yo'q, meni jondan sevgan azizim endi yo'q. Hayotimga mazmun bergan u ko'zlar yo'q. Meni xumorim dilaromim endi yo'q. Yo'q, meni jondan sevgan azizim endi yo'q. Hayotimga mazmun bergan u ko'zlar yo'q. Meni xumorim dilaromim endi yo'q. Endi yo'q. Akmal Xo'ja Xolxo'jayev ishtirokchini qo'llab-quvvatlash uchun 021 raqamini 50 00 ga yuboring. Juda ham yoqdi menga, maza qildim. Repni ham etishingiz, umuman ijroga, emotsiyangizga ichiga to'g'risini aytsam, hozir tasavvur qildim shu kuyni birinchi yaralganini va o'zidan eshitayotganday bo'ldim. Molodets, menga juda ham yoqdi. Rahmat. Menga ham juda ham yoqdi. Hamma narsasi mukammal. Endi sizlarga g'alati bo'lsa kerakda meni bahoyim, sababi otasi ashullachi bo'lgan odamlarga xalq uni otasi bilan qaraydi-da nazar soladi. Shuning uchun ham balkim repni yo tushunmaydi deb o'ylaydi yoki R&B'ni tushunmaydi deb o'ylaydi. Siz meni replarimni eshitmagansiz hali. Men ularni endi chiqaraman. Menga yoqdi, juda ham yoqdi. Men rosa kutdim oxirida yana repi bo'larmikan deb. O'sha kalta bo'lib qolgani ham shirin bo'ldi. Rahmat. Menimcha ayni mavrida Shohjahon Jo'rayevdan balki rep eshitarmiz.
Ya hiç kaçan, hiç kaçan sinalmagan yangi narsani berib yormaydi bozorga. Ustoz, lekin men berdim. Men birinchi marta rep etdim de, hozir men uchun katta imtihon bo'ldi de hozir. Juda chiroyli. Juda chiroyli kuyladingiz. Juda chiroyli. Rahmat. Rahmat. Akmal Xo'jani menga madaniyati yoqadi. Mana shu har bir san'atkorda bo'lish kerak. Hozir men Alisherga ham o'xshatdim buni. O'sha ichki madaniyat bo'ladi-ku insondagi. San'atkorda o'zi umuman har bir insonda shu ichki madaniyati kuchli bo'lishi kerak. Rahmat. Mana shu Akmal Xo'jada men shu narsani ko'raman. O'zi ham simpatichni yigit. Menga keyin yana yoqqan joyi o'zi san'atkor ko'p qirrali bo'lishi kerak. Ko'p qirrali bo'lishi kerak. Har bir yo'nalishda ijro qila oladigan to'g'ri. Har bir yo'nalishda endi meni yo'lim shu, boshqa yo'lda etmayman desa ham, uni o'zini tanlovi. Kimdir faqat maqom yo'nalishi tanlaydi, faqat shu maqom yo'nalishini ijro qiladi. Yoki kimdir estrada yo'nalishida, rep yo'nalishi. Mana hozir bu ham zamonaviy estrada yo'nalishiga o'sha repni qo'shdi. Menga juda ham yoqdi shu rep janrini ijro qilishi. Masalan, ko'pincha guruhlarda eshitamiz. Guruhda o'zi rep ijro qiluvchi bitta o'zini solisti bo'ladi. Yoki boshqa yo'nalish ijro qiladigan yana o'zini solisti bo'ladi. Shu hammasini jam qilib hozir bir o'zlari ijro qildilar. Haqiqatan rep etish oson deb o'ylashadi. Bu shunday etsa oson bo'ladi deb o'ylashadi. Yo'q, bu rep bu qiyin janr bu. Juda ham buni masalan biz o'zimizda O'zbekistonda rep kuylovchi 2 3 nomi chiqqan zo'rlari bo'lsa, masalan, Yevropada qolaversa, Amerikada eng zo'rlari, masalan, o'shalarni masalan ijrolarini eshitgan inson, masalan, ular naqadar qiyin janrligini, usullarini sindirib kirg'izishi va shu narsani hozir shu ukamizda Akmal Xo'jada ko'rdik. Akmal Xo'ja, sizga faqat omad tilaymiz. Molodets, gap bo'lishi mumkin. Zo'r. Rahmat. Akmal Xo'ja, знаешь, я вот в один период свой, да, жизненный, начал, я не знаю, можно это в эфире говорить, нет, вырежете, нет, ну сами знаете. Я начал курить сигареты. Знаешь, для чего? Чтобы вот в моем голосе появился сип или вот что-то, какой-то намек на это. Потому что у меня от природы чистый голос. А я всегда хотел вот какой-то, чтобы у меня призвук такой был. Вот мне нравятся голоса с таким сипом, с хрипом, я не знаю. Вот я удовольствие получаю, слушая такие голоса. Хаста, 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 у вас десятка. Вот ты еще вот добавляешь чувство голосу, и вот прям нас забираешь куда-то в свой мир музыки. Каждый твой выход на сцену здесь, на артисте, ты вот доказываешь то, что именно ты должен проходить здесь из тура в тур. Рахмат. Спасибо большое, очень приятно. Рахмат. Акмал Хо'ja, Xol Xo'jayev edi. Navbatdagi ishtirokchi, qarshi oling. Navroza Muhammadjonova. Allah yaratgan sevgi hissi menga yor bo'lsin tarixi bilan
vaqtlar kim bitiryapti? Bizni tarixda qoldirib, onlar o'zi yashayapti. Inson eshitmas ovozini, tinglamas hatto yurakni. Bu qalb asli sevgi uyi. Ko'rgan qiyin achiq kunlarim ichimda qolsin. Faqat Alloh yaratgan sevgi hissi menga yor bo'lsin. Tarix bo'lishdan qo'rqmayman, o'tmishimga ishonmayman. Mayli bu dunyoda sababimdan gunohim ko'p bo'lsin. Mayli ko'rgan qiyin achiq kunlarim ichimda qolsin. Faqat Alloh yaratgan sevgi hissi menga yor bo'lsin. Tarix bo'lishdan qo'rqmayman, o'tmishimga ishonmayman. Har on o'tyapti, eshitdim. Navroza Muhammadjonova ishtirokchini qo'llab-quvvatlash uchun 016 raqamini 5000 ga yuboring. Ну, в плане вокала у меня, знаете, одно такое пожелание, слишком много вот этих вот придыханий было. Вот эти вот. И они чуть-чуть, иногда даже очень сильно мешали. По тембру все классно, все очень вытягиваете по нотам. Песня нашей примадонны Юлдуз Усмановой. Очень люблю эту песню, так же, как и певицу. Вот, конечно, у меня вопрос по поводу очков. Ну, возможно, на это есть причины какие-то. Либо да, это... у меня есть причина. Вот торкун алдын, яқиндагина, козымда мама болган учун операция қилдирганман, нур мумкинмас. Все, я понял. Все, тогда этот вопрос убирается, просто хотел от вас услышать. Вдруг это был частью, были очки частью вашего образа. Вокально звучите прекрасно, единственное, вот это вот мое пожелание вам. Спасибо. Спасибо. Мандаям торсницам, охорда, тугигандан кейин биз билан гаплашган очкиларни ечиб гаплашсалар керак деб ойлодим. Энди сабабини тушундик. Аллоҳ шифо берсин. Манга ёқди, торисини айтаман. Шу орқадаги подтанцовкада ҳам ёқди. Уларни костюмлари, ҳозирги мусиқамизга жуда ҳам мос. Ўзларини костюмлари ҳам чиройли бўлди. Энди бу артист лойиҳаси бўлгандан кейин бу томонига ҳам қарашимиз керак эди. Кейин манга яна бир нарса ёқди. O'sha ritmni his qilish. Ritm masalan 1 2 3 4 ketayotgan ritmni orasida o'ynatish, so'z bilan ritmni o'ynatish birga tushmayapti. Masalan, birdan sal tortibroq tushyapti masalan. Shu narsa menga yoqdi, shu narsasi o'sha ashlarni o'ynatib etishi etishlari yoqdi. Umuman olganda, keyin bitta sizga maslahat endi qanaqa? Taklif deymizmi, nima deymiz? Shu yuqori pardalarda ovozingizni ochib yuborishlarini xohlab turibman. Shu ochib yuborib shu chiroyli bir o'zingizni ochiq tembringizni ko'rsatishingizni xohladim. Bu narsaga e'tibor qilib qo'yasiz. Umuman olganda menga yoqdi, juda ham chiroyli. Aziz aka, men aytmoqchi bo'lgan narsani aytdilar. Tonalis nima ekan? Qaraymi? Yarim parda balandan bitta aytib bering o'sha naqoratini tepaga chiqadigan joyini. Balkim past bo'lishi mumkin tanalis. Mayli bu dunyoda sababimdan gunohim ko'p bo'lsin. Navroza. Uzr. Ochib yuboring Navroza. Ovozingizni qo'yib yuboring. Qo'yib yuboring, ovozingizni achki taqib olgansiz, hech kimni ko'rmayapsiz. Ha, ovozingizni qo'yib yuboring. Qaramang hech kimga. Qisming. Mayli bu dunyoda sababimdan gunohim ko'p bo'lsin. Oching. Mayli ko'rgan qiyin achiq kunlarim ichimda qolsin. Faqat Alloh yaratgan sevgi hissi menga yor bo'lsin. Falsetto ovoraylik.
Ла-ла-ла-ла дейін, үлтімас. А может быть, физиологиям шына қадыр? Я, бітті айтын, сізді ешкенмі, сіз мен білін дуэт айткенсіз кавер апты, авазызы біләміз, диапазонызы чықады, бітті қой барын шыны. Майлы бұ дүниода сабабымдан күнахым көп болсын, Майлы көрген қиын ачық күнлерім ішімде қалсын, Фақат Аллах яраткен севгіқсі менге яр болсын, Тарық болыштан қоқмайман, отмышым кәчінмайман. Байгенден тузира бұл. Ha, bu bilan bal pasayib qolmaydi. Lekin mana shu bir ton ko'tarilgani yana ham yoqimliroq chiqyapti. Ovozingizni qo'yib yuborganingiz. Rahmat sizga. Rahmat. Navro'zaxon, avvalosi stilingizga, umuman o'zingizni tutishingizga qoyil qoldim. Lekin ijroyingiz ham juda chiroyli, ustozlarimizni qo'shiqlari juda ham biz yoshligimizdan eshitib katta bo'lganmiz, albatta xizmatlarda ham kuylaganmiz bu qo'shiqni. Lekin siz ichingizdan emas, siz tomog'ingizda kuylayapsiz. Hozir Shohjahonga ham aytdingiz-ku, siz ichingizdan kuylang bitta shu qo'shiqni, balki boshqa qo'shiqlarni. Endi hozir ko'z operatsiya bo'lgandan keyin, menimcha avjiga qattiq chiqish ham mumkin emas, a? Men shu ishlay olmadim shu tufayli. Bo'lmasa o'zim mashqlarim bor boshqa. Ha, to'g'ri. Mana shuni bildim-da. Chunki men eshitganman sizni. Siz ichingizdan chiqaring o'shani. Xuddi ustozlarimiz aytgandek, o'shanda hammasi zo'r bo'ladi. Qolgani hammasi zo'r. Rahmat katta. Rahmat. Navro'zida olqishlab qo'yamiz. Qadrli do'stlar, biz ayni chog'da ishtirokchilarga ovoz berib faollik ko'rsatgan yurtdoshlarimizni random tizim orqali taqdirlamoqchimiz. Eslatib o'tamiz, bitta ovoz bergan bo'lsangiz, 15 ga yaqin telefonlardan biri sizniki bo'ladi. Bordi-yu 15 dan ortiq ovoz bergan bo'lsangiz, unda final kuni mana shu ikkita avtomashinadan biri sizga nasib qilishi mumkin. Ayni chog'da esa biz random tizimiga yuzlanamiz. Oltmish uch nol nol abonenti egasi. Demak, ushbu abonent egasi telefon go'shagini ko'tarmadi, biz esa keyingi ishtirokchiga, ya'ni omadli insonga yuzlanamiz. Random tizimi yana bir bor. 02 29 abonent egasi. Demak, har ikki abonent egasi bilan bizni yordamchilarimiz bog'lanishadi. Hozir esa avvalgi ko'rsatuvimizda ushbu telefon apparatlariga ega bo'lgan yurtdoshlarimizni taklif etganmiz. Ularga o'z sovg'asini hadya etamiz. Marhamat. Birinchi abonent egasi 4100, ikkinchisi esa 5989 abonent egalari. Marhamat. Qarsaklar bilan olqishlab turamiz. Assalomu alaykum, marhamat, tanishib olamiz. Toshkent shahridanman, Yashnobod tumanidan. Enarpeli bolaga otlar ismini chiqib qoldi hozir. Sardor Muhiddinovga ovoz bergandingiz va mana shu apparat sizniki, marhamat. Assalomu alaykum hammaga. Men Namangan viloyati, Chust shahridanman. Yahyobek G'anibga ovoz berganman. Shu muxlislarim. Rahmat. Ushbu telefon sizniki, olqishlab qo'yamiz. Marhamat, o'z joyingizni egallasangiz bo'ladi. Qadrli do'stlar, biz davom etamiz. Galdagi ishtirokchi Dilshod Jo'rayev qarshi oling.
چه بولگن ساچینین خوش بویگه آد کم موانبر خلقه خلقه موانبر خلقه خلقه ساچیدن قان بولدو بو دیلر ایا ساخی Yükünü bağlayın gafiller Aya Sohi Just
Assalomu alaykum. Dilshod Jo'rayev, ishtirokchini qo'llab-quvvatlash uchun 013 raqamini 5000 ga yuboring. Otam rahmatlini shu juda eski qo'shiqlari ayni men tug'ilgan yilda aytilgan bu qo'shiq. 3 yosh, 4 yosh paytim to'xtamasdan shu ashulani aytardim, oxiri bitta xonaga qamab qo'yardi otam. Shu qo'shiq bilan tanilganmiz. Bu qo'shiqda aytganimda 14 yosh edim. Buni men hozir bitta narsaga xursand bo'layapmanki, qisqa vaqtda ichida bo'lsa ham o'zini ovoziga moslab chiroyli qilib ijro qilyapti. Hozir, qarindoshlar, tek turinglar. Jim turinglar. Ha, baribir ham-da. Bu birinchi navbatda bularni qarsayiga ishonma. Sababi bu qo'shiqni egasi Sherali Jo'rayev uchun cholinyapti bu qarsay. Birinchisi. Ikkinchidan Dilshod meni jiyanim. Bilmaydiganlar uchun ham gapirib qo'yay, iltimos, aka. Ikkinchidan dadasi amakivachcham bo'ladilar. U kishini ham san'atkor bo'lganliklari uchun senga qarsay cholinyapti hozir. Endi men bir narsaga xursand bo'lganim, buni shu mug'ammatlarida boshidan mukammal nolalari bor. Shuni o'zini ovoziga moslab chiroyli qilib, xato topolmaydigan qilib tayyorlabdi. Barakalla. Rahmat. Barakalla. Dilshodjon Jo'rayev. Menga Dilshodjon o'zi o'tgan safardagi qo'shiqlari bilan ham har doim yoqib kelgan. Haqiqatdan o'zining chiroyli tembri bor, chiroyli ovozi bor. Hozirgi bu ijrosi ham juda ham chiroyli bo'ldi. Men faqat qarshi chalaman mumkin. Menga ham Dilshod ijroingiz juda yoqdi, rahmat. Rahmat. Assalomu alaykum, Dilshodjon gapyo. To'g'ri o'ynagingiz kelib ketdi. Juda ham yoqdi menga. Tembrlaringiz ham o'zingizga yarasha nolalaringiz. O'zicha o'zi. O'ziga ham gapyo. Bizning avlodda deb qo'ying. Olqishlab qo'yamiz. Dilshod Jo'rayev. Rahmat. Rahmat. Qadrli do'stlar, galdagi ishtirokchi. Qarshi oling, Muhammadali Adilboyev. Саған у деген күйді де мүлде ұмытқан
deb sanamdan shayta bo'lmay g'alamdan barining g'udir uzib shurganda topdim o' seni yuragimdan yeman o'zimsiz mulda sharal jannedim topdim o' seni yuragimdan yeman o'zimsiz mulda sharal jannedim topdim o' seni Muhammad Ali Adilbayev 076 raqamini 50:00 ga yuboring. Muhammad Ali'ni juda ham chiroyli timbri bor ekan, juda ham yoqimli. Men to'g'risini aytsam, juda ham ta'sirlandim, maza qilib eshitdim. Rahmat. Ulkan rahmat. Bu ham endi Alisher? Не, это не моё. Тюртарча это? Это известная наша казахская песня, но не из моего репертуара. Мен курсын айтам, мен мына ачыгын айтам. Менге һәр даим қазақ тілі қанақаңдыр сәл қопалдырақ тілде түйілген һәр даим. Себебі хақиқаттан бая Алишер өзі бір тәкидлеп өттілер. Қазақ тілінде азгина қаттығылық барды. Лекин hozirgi bu qo'shiqda shunaqangi qozoq tili mayin shunaqa maza qilib tingladim. Bilmadim, bu albatta ijroga ham bog'liq bo'lsa kerak. Bir gap bilan aytganda, odamni shu qalbiga singadigan darajadagi qo'shiq bo'ldi. Keyin yana bir narsani endi bu hozir orqadagi fondagi rasmlarni qarab o'tiribmanda, bolla bu proyektni o'zgarishyapti. Hozirgi turgan holati bilan boshida kelgandagi tushgan rasmlarmi shu rasmlar? Hammasinikini qaradim deyma. Butga kelgandan keyin butdagi holatdanmi bilmayman, butdagi muzika odam o'zini ustida ishlashi bilanmi? Hammasida bir qanaqangidir jiddiylik ko'zida, umuman xarakterida boshqa narsa katta bo'lgan, zraslik chiqqanini ko'rinmoqda deyma shu yerda dey hozir. Ulkan rahmat. Salomat bo'linglar. Muhammad Ali тоже хочу подчеркнуть еще раз твой замечательный тембр. Но вот в этой песне, знаешь, эта песня, она же, как и многие сейчас современные хиты, она стала популярна в ТикТоке. Вот этот отрезок куплета, вот он стал популярным. Ты сюда вышел петь песню почти на 4 минуты. Лично для меня тебе нужно было бы сделать хотя бы какую-нибудь такую модуляцию. Данные это позволяют. Вот немного мне было скучновато. Только вот это замечание. А в плане голоса, конечно, ты сам прекрасно знаешь, что у тебя хороший тембр, ты им хорошо обладаешь. Сәттілік тілеймін. Рахмет. Менге жүдейім жоқты, тембризім жоқты, өзіңізді тұтшызам жоқты. Асосисі, сіз тайорлангансыз. Сіз құшқа
sizga alohida e'tibor berib, siz tayyorlangansiz. Katta rahmat. Hamma fikrlar to'g'ri deb hisoblayman. Bitta gap bilan aytadigan bo'lsak, bu bola ashula aytishni bilar ekan. Tamam. Rahmat. Rahmat. Muhammad Ali Adilbayev edi. Olqishlab qo'yamiz. Tashakkur. Qarshi oling navbatdagi ishtirokchi. Ruxsora Atajonova. Yalla yalla habibi nechun bugun ko'zlaring zabulli so'nma jonim men borman-ku bo'lmas altullarga siri yalla habibi yalla yalla habibi nechun bugun xayoling zabulli so'nma jonim men borman-ku bo'lmas altullarga siri osmondagi oyman Ruxsora Atajonova ishtirokchini qo'llab-quvvatlash uchun 031 raqamini 5000 ga yuboring. Ruxsora, rosa kayfiyatingizni ko'tarishga harakat qildim. Lekin muzikantlarga shunaqa mazza qildim. Nimagadir yonib turmayapsiz Ruxsora? Sabab nima? Sizdan men boshqa narsani kutaman. Shunaqami? Ma'rufxo'ja, unaqa odatingiz yo'q edi-yu. Yo'q, boya ko'rsatuv boshida. Hayajonlandirib qo'ydim-ku. Nima bo'ldi Ruxsora? Asgina hayajon bordi. Hayajonlandingiz? Siz hayajonlanadigan qizmasdingiz lekin. O'zingiz bildingiz kamchiliklaringizni aytib o'tirmayman, chunki men juda ham milliy qo'shiqlarimiz, ustozlarimizning qo'shig'ini aytganingizni eshitganman. Juda ham yaxshi ko'rganman. Rahmat. Kamchiliklarni to'g'irlaysiz. Men sizga omad tilayman. Rahmat. Afsuski, yana o'sha o'tgan loyihadagi javobim bu loyihaga yana kichkina qo'shiq tanlangan.
Bu kichkina qo'shiq bu loyiha uchun o'zingizni ko'rsatishga imkon bor holatda kichkina qo'shiq bu. Ijro zo'r, hamma narsa joyida, hamma yoq zo'r. Ruxsorani men juda ham yaxshi tushunaman. O'tgan safar chiqqanlarda umuman boshqa holatda chiqqan edilar. Mana bugun ko'rib turibman, yana o'zlarini hollaridalar. Endi bag'rlarida yana bir bu yoru dunyoga bir farzand ko'ribdilar. Tabriklaymiz bu farzandni. Albatta, men nazarimda aytayman, ozgina oxirigacha o'sha yetib bormagan, ashularni hali yanada yaxshi his qilmaganlari sababini men juda ham yaxshi tushunaman. Hozirgi kunda bularda kechasi uyqulari yo'q. Bularni tushunish kerak. Bularga oson emas hozirgi kun. Tag'nam shunchalik shular bilan raqobatlashib hozir yurganlarga men hozir eng katta balli qo'yishga tayyorman. Bu qizimizga. Sababi men endi hammamiz hozir ayollarni juda yaxshi tushunamiz, o'ylanganlar yoki qizi borlar juda yaxshi biladi bu narsani. Hozir shu qiz ham hoshida turgani bir qahramonlik deb o'ylayman. Sababi qo'yib yuborsangiz hozir borib mazza uxlaydi, to'g'risini aytaman hozir. Dam oladi mazza qilib. Hozir har tomonlama bu nima deydi, stress deydimi yo stress ham noto'g'ri bo'ladi-ku, lekin xullas mayli ko'p gapirmay qo'shiqni chiroyli ijro etdilar. Men nazarimda ozgina dard yetishmadi. Nazarimda shunaqa. Sizga omad tilayman. Rahmat ustoz. Я единственное хочу пожелать Рухсоре скорейшего восстановления. Слышал от своих коллег, женщин, которые становились матерями, что очень сложно восстановить голос первое время после рода, да? После родов. Поэтому сізге омат, скорее восстанавливайтесь. Приходите в ту форму, в которой мы вас видели в начале шоу, чтобы этот огонь был в вас, который есть. Вот. Ну, я не могу сегодня вам низкий балл поставить, потому что вы, в принципе, выходя на сцену, мне очень нравитесь, Рухсора. Рахмат, Рухсора, омат. Біз есе давам етамыз. Артист лайхасының соңғы іштирокчы Яхьё Ғаниев. Narxi qancha mehrni ayting, hammasini sotib olaman, oqibati bor ostonaga, kerak bo'lsa yotib olaman. Narxi qancha mehrni ayting, ayting, hammasini sotib olaman, oqibati bor ostonaga, kerak bo'lsa yotib olaman. Qayda mehr bozori ayting, olib beray mehr sizlarga, kerak bo'lsa yurib uyma uy, ulashaman bag'rimizlarga. Narxi qancha mehrni ayting, ayting, o'zim olay yetsa imkonim, yetsa molim yetmasa jonim. Narxi qancha mehrni ayting. Dan mayli bir xovuch bering yetim go'daklar uchun, ko'zlarida o'kinch va ilinch, mehrga zor yuraklar uchun. Mehr izlab dunyo
ham kerakdir biroq ilinaman sizga yaxshilar mehr bormi eski bo'lsa ham yo'q degan so'z yomon nechog'liq o'tkinchi dunyoda mehr nahot bo'lsa cho'ntakka bog'liq narxi qancha mehrni ayt o'zim olay yetsa imkonim yetsa molim yetmasa jonim narxi qancha mehrni ayting narxi qancha mehrni ayting hammasini sotib olaman oqibati bor ostonaga kerak bo'lsa yotib olaman Yahyobek G'aniyev 098 raqami ostida ishtirokchini qo'llab-quvvatlash uchun 5000 ga ushbu kodni yuboring. Loyiha boshlangandan beri faqat shunaqangi kayfiyatda ashulalar aytyapsiz-da. Shu ashulani ham bilasizmi? Bilaman. Bitta eshitaylik, iltimos. Jonim asir zulfingdagi ilmoqlaringda ilmoq emas dil ilingan qarmoqlaringga jonim asir zulfingdagi ilmoqlaringda ilmoq emas dil ilingan qarmoqlaringga Jon rishtasi gaja-gaja tarmoqlaringda Yo hayhotki zulfiyoday uroqlaringda Yo uroqning shaklidagi so'roqlaringda jonim asir Zulfingdagi ilmoqlaringda ilmoqlaringda Umid bog'lab visolingga orzuim sochib Sani sevdim ham aqlimu jonimdan kechib Umid bog'lab visolingga orzuim sochib Ishq otashi dildan jondan rahmini ochib Ilk muhabbat olam aro nurini sochib Sevgi shami yondi o'sha qaroqlaringda ey jonim asir Zulfingdagi ilmoqlaringda Xo'p. Rahmat. Malardi. Kanalis nima? Men. Qani soldan choringlarchi? Jonim asir. To'xtang. To'xtang yana pas ekan bunga. Ladan choringlar. Qani? Baland ustoz. O'ynaydigan odamga past nota o'ynatmaydi. Shuncha aytayapman. Qani? Jonim asir zulfingdagi ilmoqlaringda ilmoq emas dil ilingan qarmoqlaringga jonim asir zulfingdagi ilmoqlaringda ilmoq emas dil ilingan qarmoqlaringga jon rishtasi gaja-gaja tarmoqlaringda yo hayhot zulfiyoda Ey jonim asir Zulfingdagi ilmoqlaringda Ilmoqlaringda Yoqdimi bu?
Eshituvchi shunaqa bo'ladiki, sizni loyihada har safar ko'rib, o'rganib-o'rgandan keyin bu yaxshi aytadi shu bola, menga yoqadi-yu, shu xashillasa yo'q-da deydi. Keyin to'yiga aytaman deb orzu qilgan odam aytmoqchi bo'lib o'ylanib qoladi keyin, to'yim qizar, qizdirarmikin, yo'qmikin deb. To'yim qizidimi, yo'qmi deb. Yo men gapiray yo sizlar gapiringlar. Shuning uchun men sizni butun shu loyihani ko'rayotgan odamlar faqatgina yig'loq ashullar bilan tanimasin. Har xil narsalarni aytishingizni bilsin deb aytayapmanki, keyingi chiqishlaringizda bu mana bu medlakdan tashqari ham boshqacha chiroyli narsalar ham aytsangiz, bu taklif va siz buni chiroyli aytyapsiz. Yoqimli chiqyapti. Eplayapsiz. Bu bizga yoqyapti. Rahmat. Rahmat. Yahyobek, umuman olganda hozirgi kuylagan narxi qancha mehrni aytingni. Kuylagan xonandadan ham yaxshi kuylabsiz. Haqiqatdan mehr so'rabsiz. Men sizga omad tilayman. Men Shohjahonning gaplariga qo'shilaman. Sizda juda ham chiroyli, haqiqatdan ham shu qo'shiq juda ham chiroyli hozir talqin bo'ldi. Sizga rahmat. Sog' bo'ling. Hamisha boshingizni baland qiling. Nimagadir mana shunaqa turishingiz meni nima qildi de? Ozgina ishlaymiz o'zimiz ustimizda. Molodets Yahyobek, keyingi turlarda ham sho'x qo'shiqlardan kutib qolamiz, chunki zo'r chiqyapti senda. Omad senga, rahmat. Rahmat. Yahyobekda eng kerakligi juda ham chiroyli ovozi bor ekan. Ovozi zo'r, gap bo'lishi mumkin emas. Mana shu timbr et boya yana qaytarilyapman, o'zi bir insonda shu timbr bilan esda qoladi-da odamni. Shu ohangi bilan esda qoladi. Men Mahmudga Yahyobek deb teg yozib qo'ygan ton pas etyapti deb yozdim. Shohjahon xuddi shu gapni ta'kidlab qaytarib ko'tardilar. Sizga bitta maslahat, pastda ishlagandan keyin, pastda etgandan keyin ovoz o'shanga o'rganadi-da. Uni ovozni rivojlantirib, tepa pardalarni ochish kerak. Sizda hozir mana deyarli 2 tondan yana ko'proq ko'targanimizda ovozingiz jaranglar, jarangi chiqdi-da. Haqiqatan yoqimli. U yanada zo'r joziba paydo bo'ldi-da. Qo'shiq yanada ko'p o'zgarib ketdi. O'sha narsaga e'tibor qilishingiz kerak, shu vokalga qatnaganingizda, qatnaysizmi o'z vokalga? Vokalga qatnaysizku? Vokalga qatnamaysiz. Vokalga qatnashingizni tavsiya qilaman sizga. Chunki juda ham chiroyli timbringiz bor. Pastda e'turgandan keyin yuqori notalar ishlamay qoladi. Uni ochish kerak. Ochganingiz sari yanada ochilib, masalan Alisher timbri, masalan baritonalni pasi juda ham chiroyli timbri bor, lekin bu tenorlarni ham oladigan pardasi juda ham chiroyli ijro qila oladi-da, chunki ovoz vokal bilan shug'ullanib, ovozni ustida ishlagan. Keyin yoshingiz nechida? 19. 19 yoshga qadar hali yosh yigit-da, hali juda ham katta-katta natijalarga erishasiz. Keyin sizga yana bitta tavsiya beraman. Sport zalga borasizmi? Yo'q. Bormaysiz. Endi boramiz. Sizga tavsiya qilaman. Boring. Sport zalga boring. Azgina sport bilan shug'ullangandan keyin odamda energiya paydo bo'ladi. Bilasizmi? Sport bilan shug'ullangan odamda energiya, chiroyli zo'r energiya paydo bo'ladi. Sizga shu narsa kerak bo'lyapti hozirgi kunda, hali yoshsiz. Shu qaddingiz ham rost ushlab turishingizga o'sha foyda qiladi. Va haligi gapiradigan narsa emas aslida-yu. Hozirgina haligi tikaroq yursam nima deydi? Kekkayib ketdimmi boshqa degan narsa bo'lmasin. Endi qarang, bitta gap aytaman sizga. Men sizga bitta gap aytaman. To'g'ri, yaxshi, bu kamtarlikni bitta belgisi. Lekin juda ham mamnaqa egilib borish ham bo'lmaydi. To'g'ri gap. Mamnaqa bukilib bu yaxshi odat. Kamtarlik yaxshi fazilat. Kamtarlik bu juda zo'r fazilat. Har doim qo'ling ko'ksingda turgan turish kerak. Viqor degan narsa bor. Viqorli bo'lish kerak. Viqor bilan kibrni orasi juda yaqin. Kibrga o'tib ketmasdan viqorni ushab yurish bu katta mahorat.
Senga shu fuqarolik bo'lishingni tilaymiz. Sog' bo'ling. Rahmat. Qadrli do'stlar, dastur tobora avj nuqtaga yetib bormoqda. Hakamlar muhokamaga kirishadi. Xatolarini aytgan, zamichayni qilgan ishtirokchilarimiz o'tgan safargida ham xop deyishgan. Xop deb turib, o'sha xatolarni ustiga yana o'sha xatolarni kuchaytirib kelishgan. Bu yerda kelgan har xil hakamlarni fikrini olmaslik deb bilaman men uni. Sababi hech kim sizlarga shu yerdan chiqib ketsin, yomon bo'lsin deb turib, vaqtini 5 soat, 6 soat ketkizib gapirib o'tirmaydi, to'g'risi. Bor narsani gapiryapmiz. Halol bo'lsin degan maqsadda xatolar gapirilyapti. Agar shunga inobatga olib, shu xatolarni tuzatgan bo'lganinglarda, hozir tanlovni bizga qo'yishmagan bo'lardi. O'zingizlarda bo'lardi. Olgan balilardan bo'lardi. Shuning uchun endi xatolarini tan olmagandan keyin yana o'shani ustiga o'sha xatoni qilavergandan keyin biz shu bugungi ballarni qo'ydik. Endichi menda shunaqangi fikrki, men o'zi har doim iltimos qilaman bu ko'rsatuv mana shu loyihani rejissyorlardan, rahbarlardan meni shu jarayonga qo'shmanglar deb. Kimidir chiqarish, kimidir olib tashlash jarayoniga meni oxirgi so'zimmi yoki meni so'zimmi qabul qilmanglar. Men so'zimni gapirmayman deb ko'pincha shu gapni aytaman, sababini aytaman. Men ham yosh paytimda shunaqa konkurslarga qatnashardik. Endi hamma to'g'risini aytaman, hamma o'zini baribir kamchiligini ko'ra olmasligi mumkin, o'zini yaxshi deb bilishi mumkin. O'sha paytda meni diplom olganman-da, xullas birinchi, ikkinchi, uchinchi o'rin bilan bo'lganda men diplom olganman. O'sha 2001-yildagi men endi qo'shiqlar aytish boshlagan paytlarim. Ular to'g'ri baho berishgan. Lekin men hozirgi kunga yetib men o'zim anglayapman, haqiqatdan ular to'g'ri baho qo'yishganga. Lekin men o'sha jurilarni bir 5 yil, 6 yil yoqtirmay yurganman-da, chunki ular menga noto'g'ri baho berishdi. Chunki bu baho to'g'ri bo'lishi mumkin, lekin bu bolalarning har birini o'zini ichki dunyosi bor, o'zini nima deydi, men yaxshi edim, lekin menga shu yomon baho qo'ydi deb bir anaqa bo'lishim bor-da. Men o'shaning uchun xolamayman, nima deydi, sababchi bo'lishim. Mana shu tegi yigitlar hammasi eng zo'r xonanda bo'lib, eng zo'ri bo'lib yurishga arziydigan hammasi de masalan. Hozir bir ichidan bittasini tanlab chiqarish men uchun juda ham og'ir. Shuning uchun bilmadim endi. Men gapim shu. Я, в принципе, своё мнение сказал, свои оценки выставил. Ни от одной своей оценки не отказываюсь. Всем даются равное время на подготовку и равные условия. Hamkasblarimi gapiga qo'shilaman. Endi boshidan men birinchi marta kelishim. Albatta men bulardan so'radim. Boshidan shunaqami yoki oxirida shunaqa bo'lib qoldim yo bugun men kelishimga surpriz qilishdimi deb so'radim. O'zimga yetarlicha xulosa oldim. Men ham qo'ygan baholarimdan hech ham nima emasman. Men bu artist loyihasida chiqib ketdi yoki bir nima bo'ldi degani bu faqat o'sish, faqat olg'a. Hech narsani hal qilmaydi. Faqat maqsad sari intilishimiz kerak. Men sizlarni qo'llab-quvvatlayman, menga ham juda ham qiyin. Men ham sababchi bo'lishni juda ham xohlamayman, chunki men onaman. O'zim ham konkursdan chiqib kelganman. Bizadan ham ko'proq onamiz. Meni shaxsan o'zimni onam O'zbekiston vatanim menim degan konkurs bo'lardi. Unda juda ham kuchli bo'lardi. Shu 3 yilcha umuman hattoki diplom ham olmaganman. Lekin 4-chi yiliga ilm mening qo'shig'im bilan prezidentni mukofotiga ega bo'lganman, oliy o'rin olganman va imtiyozli Hamza bilim yurtiga
o'qishga kirganman. Endi yosh edim, juda ham 16 yosh edim. Men buni nimaga aytib beryapman? Bu faqat o'stiradi. Bu faqat bizni o'stiradi. Hech narsani hal qilmaydi. Keyin bu yigit aytdilar boya, odamlar nima dedi? Agar siz odamlarni gapiga quloq solib san'at yo'liga kirgan bo'lsangiz, siz boshqa kasbni tanlashingiz. Masliga maslahat beraman. Rahmat. Biz faqat ishlashimiz kerak. Demak, qadrli do'stlar, eslatib o'tamiz, dasturimiz bosh homiysi Yusel kompaniyasi. Katta doimiy yangi tariflar tizimiga ulaning va avvalgi narx evaziga 2 karra ko'proq internetga ega bo'ling. Shuningdek, katta doimiyda O'zbekiston bo'ylab cheksiz qo'ng'iroqlar hamda ijtimoiy tarmoqlar, messenjerlar va YouTube uchun ham qo'shimcha internet trafiki bor. Katta doimiyning katta imkoniyatlaridan foydalaning. Biz nomzodlar bilan sizni tanishtirmoqchimiz. 4 nafar bugun loyihani tark etishi mumkin bo'lgan nomzodlar bilan tanishing. Ular. Hozir bir minut ular deb turaman. Demak, qadrli do'stlar, hakamlar tomonidan tanlangan 4 nafar nomzod. Va avvalgi dasturimizda negadir hazil qilgandim, bugun chinga aylandi. Javohir Rahmatov birinchisi. Ikkinchisi. Ruxsora Atajonova. Marhamat. Uchinchi nomzod. Islom Farmonov. 4-chi nomzod. Diyorbek Mahmudov. Xo'sh. 4 nafar ishtirokchidan bittasi bugun afsuski loyihani tark etadi. Qolgan ishtirokchilar marhamat sahna ortidan o'z joyingizni egallang. Hozircha shunday. Bir-biringizga yaqinroq turib olasiz. Demak, hakamlar o'ziga yarasha ballarni qo'yishgan. Jamg'arilgan natijalar esa bugun 4 tangizda pastroq. 4 tangizdan bittangiz esa loyihani tark etishingiz kerak. Kim loyihani tark etishga tayyor? Kim? Axir sizlar bir oila edingiz-ku. Akalar, singillar, ukalar, ya'ni jigarsizlar. Va bir-biringizga menimcha yo'l bo'shatishingiz kerak. Shundaymi Javohir? Jigarlar ajralishni istamayapti. Agar ajralishni istashmasa, ajratvoramiz. Ajralmagan holda 4 ta ketadi. Qiyin ekan. Kim loyihani tark etadi? Hurmatli ishtirokchilar. Diyorbek Mahmudov. Demak, barchasi yuzaki. Xo'sh. Hozir ikkita yo'limiz bor, hurmatli hakamlar. Hozir ushbu ishtirokchilarni birini nomzod sifatida oldingizdagi qog'ozga yozishingiz kerak. Ya o'zingizlar belgilaveringlar, endi bo'ldi, endi biz aytdor qilish. Bizni bu ichimizda vijdonimizni qiynamanglar. Biz bahoyimizni qo'yib bo'ldik bir marta, aka, yetadi. Demak, hakamlarning qo'ygan baholariga ko'ra yuqorida aytib o'tdik, 4-tangizda ballar kam. Ular bilan tanishishingiz mumkin. Loyihani bugun eng past ball jamg'argan Javohir Rahmatov. Diyor, nimadir demoqchimiz? Bu jigarim,
loyihada qolish kerak. Loyihada qolish kerak bu bola. Mana shu martlik kerak edi. Javohir Rahmatov loyihada qoladi. Unda kim loyihani tark etadi? Bu yog'i hakamlarni xulosasi. Siz Javohir uchun turib berdingiz. Ya'ni dalda bo'la oldingiz. Ikkingizni kuzatib qo'yish imkoni bor, marhamat. Sahna ortiga ikkingiz, siz loyihada qoldingiz. Sizni ham kuzatsak bo'ladi. Olqishlab qo'yamiz. Yakitil xulosani keyingi dasturda e'lon qilamiz. Hayajonli daqiqalar tobora ortib bormoqda. Dasturning keyingi sonida sizni yanada yuqori hayajonga sola olamiz. Sababi eng kuchlilar duet shartida ishtirok etishadi. Bizda hozircha shular. Bu artist loyihasi edi. Yana ko'rishguncha omon bo'ling. Yusel, shunchaki, hamisha arzonroq.